Sabriya. Ming sabr u iymon birla ro'za tutayotgan onajonlarim va opa-singillarimga bag'ishlayman. Ro'zador dilbarim, zibo farishtam, iymon siyratingga beribdir chiroy. Bir bora husningga to'ymoq bo'libmi, saharlik hozirlar botayotgan oy. Sabriyami? Sabriyami isming yo sadoqatmi? Ko'nglingni o'zingday go'zal etmish haq, sendagi sabrdan bo'lib hijolat, iftorlik keltirar alvoni shafaq. Qoshingga o'smalar tortibsan malak, ro'moling rad etur ishva nozingni, xizmatingda bo'lib bir kunda 5 vaqt hurlar to'shab berar joy namozingni. Ro'zador dilbarim, iymona singlim, borliging qalbdagi dardga davodir. Sen ojiza emas, sen sabriyasan, Oysha bibi onang, momong Havodir. O'lmasbek Samarqandiy qalamiga mansub.